Assalomu alaykum. Ya o'rtoq boshliq. Abdurahmonov, qalaysan? Yaxshi. Yaxshimisan? Qalay, yarashibdimi? Inspektor Abdurahmonov. Hujjatlaringizni taqdim qilib yuborsangiz. Tushunmadim, qanaqa hujjat? Men qayerdan bilaman? Siz meni tekshirayotgan bo'lsangiz, qaysidir mashinada syomka qilib turgan bo'lsangiz. Abdurahmonov, seni hech kim sinayotgani yo'q. Bu meni mashinam emas. Bilasan, Do'rmasoyda uy olganman. Hozir aksiya qilgan ekan, qanaqadir ikkita mashina qo'yibdi. Shuning uchun haydagan chiqmadim. Menda hech qanaqa hujjat yo'q mashinaga. Voh, Xudoyim, buncha mehribonsan. Nahotki shu men kutgan kunlar kelgan bo'lsa. Rostdan hujjatingiz yo'qmi? Yo'q hujjati. Unda mashinani jarima maydoniga qo'yamiz hujjatlarsiz boshqarganingiz uchun. Sen qizil jinni ekansan-ku, Abdurahmonov. Qonun hamma uchun barobar, o'zingiz aytgansiz buni. To'g'ri aytganman. Hurmatli haydovchi, qarshilik ko'rsatmang. Bo'lmasa hozir naryad chaqiraman. Marhamat, tushing mashinadan. 27:28 ga. Tarixda bo'lmagan o'z boshlig'imni jarima maydoniga qo'ydim.